Lokomotiv nasab jamoalarda 7 ta ochko bor. Ular 2-chi, 3-chi, 4-chi o'rinlarni bo'lishib turgan ochkosi bor. Namanganning Navbahor va OKMK jamoalarda joriy mavsum boshlangan beri bironta o'yinda mag'lubiyatga uchrashmadi. Biroq bor yo'g'i bitta o'yin ishga muvaffaq bo'lishdi. U ham bo'lsa o'tgan turda yuzaga keldi o'sha natija. Darvoqa startda Andijon jamoasini mag'lubiyatga uchrata olmadi. 0-0 hisobdagi 4-1 hisobida mazkur natija evaziga jadvalda 5 ochko bilan nisbatan juda ham qiziqarli voqealarga boy bo'lgan uchrashuv edi. Aslida maket 2 mag'lubiyat va 3-chi turga kelibgina, biroq namanganliklar ketma-ket ochkolar yo'qotishmoqda. Akobirxo'ja Shukrullayev bahsni boshlashga. OKMK jamoasi vakillari to'pni egallab olishdi. Chap qanotdan hujumni rivojlantirish imkoniyati bor, ofsayd yo'q edi. Bu yerda zarba berish uchun yaxshi imkoniyat. Zarba, ikkinchi zarba. Mana bunisi uchun tushib, ketma-ket darvozabonga tush arafasida Bunyodkor, lekin topni qabul qilish jarayonida ozgina noqulaylik bo'ldi Mahmudjon Mahamadjonovda. Bu yoqda to'p jarima maydoniga yetkazib berilyapti. Javohir Ilyosov hech ortga qaytarishga majbur bo'ldi. Ahmad Aliyev esa yo'lda davom etadi. Dilshodbek jarima maydonchasida yuqoridan uzatib beryapti. Qayerdandir paydo bo'lgan bir o'yinchi. Keyingisi zarba bormi? Shkirpich zarbasi bor, lekin noaniq. Qayerdandir paydo bo'lgan Suhrob. Voh, hozir bir-biriga xalaqit qildi Ahmad Aliyev bilan G'iyosov. Hozircha muvaffaqiyatsiz. Chap oyoqda yuqoridan yetkazib beryapti. Aylantirgan holdan chigini kuchli tarzda Qosimov. Mana endi Mirjamolning o'zidan to'p, lekin hozir Bunyodkor darvozasi yaqinida himoyadan chiqishdi. Kombinatsiyani amalga oshirmoqchi bo'ldi. Buning oqibatida to'p yo'qotildi. Oxir oqibat to'p aylanib zarba berish nuqtasiga yetib bordi. Zarbani ham ko'rdik. Mana bu yerda endi zarba yo'q. Avazbek Olmasaliyevning zarbasini. Uh, ikkinchi zarba bosh bilan berilgan Ahmad Aliyevga tegishli. Ammo boya Sarvar Karimov. Xurshid G'iyosov bizga bejiz namoyish etilayotgani yo'q, chunki aynan uning zarbasi edi. Jarim Ahmad Aliyevga nihoyat to'p yetib bordi. Ancha oldin so'raganda yaxshi kombinatsiya chiqyapti Rahmonov markazga. Va yana bir korner. Standart vaziyatlar, ayniqsa burchak zarbalarda ayni chiziq ustiga deyarli tizilib olishadi. Lekin hozir bu qimmatga tushishi mumkin. Voh, mana bu yerda to'p qolib ketdi. Unga ortiqcha to'xtalib o'tirmaymiz. Bosh bilan zarba. Qanday seyf! Navbatdagisi bordik. Bo'ldi va qo'pollik qayd etildi ham. Murakkabroq edi bu jarayonda. Arihiro Sentokuga fol bor edi bu yerda. Mana bu yerda fol bor. Akobirxo'ja Shukrullayev folni qayd etdi. Shkirbichga nisbatan fol yo'q deb qayd etildi. Hozir Mirjahon Mirahmadov jarima maydonchasida u. Qosimov. Tez yana Ahmad Aliyevga to'p qaytdi. Yaxshi, ajoyib tarzda o'tdi. Dilshodbekning pasi darvozabon vaqtida payqadi. Sarvar Karimov. Xurshid G'iyosov. O'ng tomonda Ahmad Aliyev ochilyapti. To'pni so'radi, kutdi. To'p yetkazildi. Lekin olisdan zarba. Kuchli zarba. Moskva himoyadan chiqish jarayonida yaxshi o'ynadi Chanyak. Keyin esa Bunyodkor jamoasi vakillari uchun trendga aylanyaptimi deyman. Boya jarayonda unchalik sezilmagandi ochig'i. Lekin qo'pollik borligi aniq edi. Bu holatni shunchaki ko'z yumib o'tkazib yubormasligi aniq edi. Uchrashuv bosh hakami tayanch oyoq sifatida oyoqni tashlab bo'ldi pastga. Mana shu oyoqqa chiqib keldi Chiryak. Yana ham qoyil Akobirxo'ja Shukrullayev o'sha vaziyatda
Mana bu OKMK'ning futbolchisi Oybek Rustamovga ancha-muncha kim qo'pollik borligi hududlarga ega bo'ladi, bo'shliqlarga ega bo'ladi. Bu tabiiy. Lekin Bunyodkor har holda u hozir to'p o'tdi. Hozirgina qo'pol markazga uzatilgan to'p. Mana bu yerda Rasul Yo'ldoshev qoldiryapti to'pni. O'zi ham tepib ko'rsa bo'lardi. Menimcha o'zida vaziyat qulayroq edi. Bilib turibdi. Qo'shib berilgan vaqt ham oyoniga yetib bo'ldi, qadrli do'stlar. Akobirxo'ja Shukurlayev birinchi taymni yakuniga yetkazgan holda hushtak. Superliga 4-chi tur doirasida mezbon OKMK Toshkentning Bunyodkor tarkibida amalga oshirildi. Kichdan boshlandi qadrli do'stlar, men jamoalar tarkiblarini yana bir bor yodingizga. Ahmadov ichkari kirib boryapti. Zarba berish nuqtasi tezroq yakunlash kerak edi. Zarba amalga oshirildi. Xavfli, xavfli zarba bu Bunyodkorning. Yuqoridan jangladim. Yetkazib berilyapti Rahmonov, markazga tashladi. Kimdir tepishi mumkin edi, lekin mana shu to'p tepilgunga qadar yo'l qo'yib berdi. Birinchi sifatida penalti yo'qmikan? Penalti yo'qmikan? Hozircha Akobirxo'ja Shukurlayev yo'q deyapti. Yo'q deb ko'rsa fikrim shunday. Hozir ko'rganimdan kelib chiqib aytaman. Ketganga o'xshab tuyuldi Abdurazzoq. Ozgina tegdi bo'ldi, shu yetarli bo'ladi. Voh! Ammo mana bu gol bilan tugagandami, Nodirbek Abdurazzoqovning zarb. Bejiz emas ekan, meni esingizda bo'lsa birinchi taymda Mirjalol Qosimov qandaydir sal norozi kayfiyatda ichkariga kirib ketdi deb aytgandim. Balkim shoratiga ega bo'ladi. Hozirroq OKMKning hujumi. Markazga uzatilyapti. Zarba ham bor, Xurshid Rasulovning zarbasi. Noaniq, to'pni to'xtatmasdan turib. Hujumni bartaraf etib o'z jamoasi hujumini boshladi. Bu yerda esa Xurshid Yosifga nisbatan qoida buzildi. Akobirxo'ja Shukurlayev vaziyatga yaqin bo'lgan. Oqibati nima bo'lishi mumkin? Turdi. Bu to'g'ridan to'g'ri zarba edi. Mirjamol. Mana bu zarba. Zarba muallifi yana o'sha zaxiradan maydonga tushgan Nodirbek Abdurazzoqov. Anvar G'ofurov kelsa sariq kartochka. To'g'risi hozir tushunmagandim. Sababi Anvar G'ofurov jon kuydirib kimgadir gapirayotgandi. Yo'q. To'g'risi xuddi siz kabi biz ham va siz ko'z telekran orqali ko'rmoqdasiz. Men stadionda turib ham to'pni qayerda ekanligini bilmay qoldim. Deb o'tgandek bu Mirjalol Qosimov uslubi. A yo'q, mutlaqo chiziqni kesib. Yaxshi chiqmagan o'yin, ishlari yurishmagan o'yin istalgan futbolchida bo'ladi. Mana bu zarba bilan esa hisob ochilishi mumkin edi. Yana o'shdan keyin asosiy tarkibda harakat qilgan Milian Shkirbichdan ko'rib nima bilan javob berishar ekan, G'iyosov oldinga qarab ketyapti. Xurshid zarba berishi mumkin. Zarbani amalga oshirdi, ancha o'tkir burchak ostida edi Xurshid G'iyosov. Qolgan boshqa hamma futbolchilar maydonning chap tomonida. OKMK butun jamoa bo'lib temda maydonga tushgan futbolchi faqat bu endi Azizxon Murodov. Yo'q. Ortga tashlandi. Mana endi qulay vaziyat va OKMK hisobni ochdi 83-chi daqiqada. Bu esa Yaponiya Aten to'p orqaroqqa tashlandi. Aten. Mana bu yerda birinchi harakatda chalg'i tushdi, amalga oshirdi-da. Birinchi harakatni tepadigandek qilib chalg'ita oldi. Shunga aldanishdi. Rostdan ham tepgan ekan. Qoringa qarab tushibdi oyog'im. Imkoniyat bo'lishi mumkin Mahmadjonov. Sardor Rahmonov chegarada harakat qiladi odatda. Bugun uchrashuv boshidan beri deyarli shunday
Yani hop hareketlenemem deyip hop olup işlet koyuşu mümkün. Koydan düzüp koyuşu mümkün. Canım meydan içi de hakem kese kule vaziyet gibi böyle yaptı. Hazır. Aldır hakkı yönetir birisi böyle yaptı. Kuşut Giyasuf ki. Bana bu vaziyet ise. Yani o şey. Ari Hiro. Rastlanan bana. Vakili ise. Yüzünü üçlegen koyu yatıptı. Darvozabon topni o'yinga kiritib yubormoqchi bo'ldi. Nima bo'ldi, nima bu? VAR ko'rib chiqmasmikin buni? Qoldi mutaxassis. Boya aytganimdek, bir tomondan ushlagandek tuyuldi, lekin mana bu uchi. Ah, o'yinga zo'r qo'shilganda Nodirbek. Aslida bunyodkor vakili ham raqibga nisbatan qoidan buzayotgan, uni o'zi bilan tortib olib ketayotgan bo'lishi ham mumkin edi. Nima bo'lganda ham, akom